Socially Design Academy. Assalamu alaikum. Dizaynımız tayyorlashni davom etamiz. Demek, navbatdagi bo'limni tayyorlaymiz. Bu darslarning ro'yxati bo'ladi. Bu eng katta bo'limlardan va eng muhim bo'limlardan bo'lgani uchun sal ko'proq vaqt ketishi mumkin. Nafaqat dizaynni, balki keyinchalik animatsiya holatiga ham tayyorlab ketamiz. Tepadagi bo'limdan bitta kopiya olib, shu holatda tayyorlasa bo'ladi. Faqat angrob qilib videoni o'chirib tashlaymiz. Orqadagi rektangellarni ozgina tortib qo'ysak bo'ladi. Sababi darslarimiz sal uzunroq bo'lishi mumkin. Endi tepadagi kartochkadan kopiya olishdan oldin bitta layout yoqib olganim yaxshiroq ekan. Yoqib olishim kerak ekan. Xo'p. Mana to'g'rilab oldik. Masofasi 30 pikselda. Endi dars emas, mavzuni nomini kiritamiz. Deylik kursga kirish deymiz. 20 pikselda Proxima Nova shriftida beramiz. Semi bold holatida. Hop, masofasi chap tomonda 30 pikselda bo'lishi kerak. Mana endi bitta kopiya olib, mavzuni raqamini yozib qo'yishimiz kerak. 16 pikselda beramiz buni. Regular holatida va rangini 48 48 48 qilib beramiz. Masofasi 0 piksel bo'lgani yaxshi. Tepadan masofasi ham 30 qoldi. Demak, mavzuni nomi va raqamini belgilab olgandan keyin o'ng tomonda bitta ikonka qo'yishimiz kerak. Strelka, ya'ni strelka bosilganda dars ochiladi va undagi mavzu ochiladi, ichidagi darslar ko'rinadi. Biz keyinchalik shu animatsiyaga tayyorlab ketish uchun birinchi holatini ochilgan versiyada qilamiz, qolganlarini yopib qo'yamiz. Xo'p, demak, o'zimiz saytimizga kirib, bu yoqdan davom deb qidirsak bo'ladi, masalan. Mana shu ikonka bo'ladi, masalan, foydalanish uchun qo'yamiz. 24 pikselda normalda. Endi mana shu ikkala yozuvni o'rtasiga qo'yish uchun u ikkala yozuvni guruhlab olib, ikkalasini belgilab, endi qo'ysak bo'ladi, shunda o'rtasida bo'ladi. Buni angrob qilib, bu yoqdagi masofasini bog'lab qo'yamiz. 30 pikselda. Demak, mavzu tayyor. Ana endi ichidagi darslarni yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, raqamdan ko'p yozsak bo'ladi. Mavzu, ya'ni darsni ham raqami bo'ladi. Biroz bunga pits berib qo'yganimiz yaxshi. Deylik 20 pikselda. Ya'ni son kattaroq bo'lsa tiqilib qolishi mumkin, yonidagi alohida nomga tiqilib qolishi mumkin, shuning uchun alohida kattaroq berdik. Buni 5 pikselda qilamiz va deylik dars nomini yozamiz. Misol uchun haqida batafsil yozdim. Bu bitta darsni ko'rinishi bitta yonidan chiziqcha chizib qo'ysak ham bo'ladi. Chiziqchaning qalinligini mana shu yozuvimizning qalinligi bilan bir xilda bersak, balans yaxshi bo'ladi. 1 piksel bersak ham yetadi. Xuddi shu rangdan berib olamiz. Bitsini taxminan 20 piksel bersak, menimcha normal bo'lsa kerak. Chap tomonda masofasini 30 pikselda qilib, bu masofasini ham 5 pikselga o'g'irib qo'yamiz. Markazlab olamiz hammasini. Xo'p, bu sal razmeri katta bo'lib ketibdi. Orasidagi masofa kattaga o'xshab qoldi. Shuning uchun 25 emas, 20 desak yetar menimcha. Bu masofani 5 pikselga berib qo'yamiz. Umumiy uchalasini belgilab, guruhlab darsni nomlab qo'yamiz. Bundan kopiya olamiz. Ya'ni keyingi darslar ham laboratoriya keyingi darslarda ham qo'yib ketamiz. Alohida nomlarini o'zgartirib o'tirmayman, sababi buni keyinchalik o'zgartirsa ham bo'ladi, lekin albatta o'zgartiriladigan narsa. 20 piksel ayirib tayyor bo'ldi umumiy. Hammasini guruhlab olsak bo'ladi. Umumiy qilib mavzuni yozib qo'yaman.
Endi bitta qilinadigan ishi bor. Eng orqadagi rectangle deb bitta ushlab turib, bir nechta avatar rangini F4 ga o'tkazib qo'yaman, ya'ni mam rangga. Undan keyin shu rectangle dan bitta kopya olamanda, uni tomonni bosib, SS mask qo'yaman. Shunda polni yuborish kerak edi, lekin mana bu yerda frame bo'lgani uchun olmabdi. Ichidagilarni guruhlab qo'yib, frame'ni o'chirib tashlasam umumiy oladi. Ya'ni mavzuda umumiy o'rog'i bu nimaga kerak desa, umuman bu strelka bosilganda ochiladigan holat, mana shu animatsiyani berish uchun orqasiga maska berib yubordik. Bu ochiq holatda turursin, keyingilarini yopib qo'yamiz. Umumiy mavzu tayyor bo'ldi. Kopya olamiz. Masofasini 15 piksel bersak ham yetadi. Xo'p, orqadagi rectangle'ni tortib masofalarni 30 piksel qilib qo'yamiz. Mana bu uni ustida turgan rectangle'dan ham ko'tarib qo'yishimiz kerak, chunki mana bu yerda border ko'rinmay qopti. Ana endi mana bu strelkasini ham bitta aylantirib qo'ysak, umumiy tayyor bo'ladi. Misol uchun shunaqa. Mana endi bu darslarda taxminan qo'yib chiqdim va bu birinchi modulga tegishli bo'lgan darslar bo'lgani uchun modulni tanlash imkoniyati ham bo'lishi kerak. Buni ham yasab olamiz. Rectangle chizib, rangini F4 da berib, stroke 2 pikselda va o'sha rangda beramiz va ichiga yozib yuboramiz. Birinchi modulni semi-bold holatida bersak bo'ladi, menimcha. Ana endi drop down'da ikonkasini olganimiz yaxshi, mana shu menimcha tushadi. Yoniga tashlaymiz. 24 emas, 20 piksel bersak yetadi bunga. Masofasi taxminan 11 sm menimcha yaxshi chiqsa kerak. Ana endi umumiy masofalarni bitta to'g'rilab olsak, 15 pikseldan pastiga ham 15 piksel. Endi qilsak tekis kelarkan chap tomondan 15 bo'lganda 2 barobar qilib 30 qilamiz. Plus 8. Hop, drop down tayyor bo'ldi. Modul deb nomlab qo'yaman. I layoutimizni chekkasiga qarab qo'yaman. Hop, nom bilan modul o'rtada turishi kerak va tepadagi masofasini 60 pikselda qilib qo'yamiz. Ana endi bu masofa 9 ekan, buni 15 qilib qo'yishimiz kerak. 15 piksel bo'ldi. Ana endi bu masofalarni bitta to'g'rilab olamiz. 60 qilishimiz kerak. 11 va hamma darslarni bitta guruhlab qo'yamiz. Bular dars emas, mavzu ichidagi dars bo'lgani uchun mavzular deb nomlab qo'ydim. Ana endi umumiy bitta belgilab kurs haqida video qilib ketgan ekan, shuni to'g'rilamoqmiz. Deylik, kursdagi mavzular deb nomlab qo'ydim. Masofalar esdan chiqmasin, to'g'rilab qo'yamiz. Kopiya olib guruhimizga berib qo'yamiz. Xo'p, mana bizda hozirgi holatda 5ta bo'lim tayyorlandi umumiy. Bitta ishga tushirib ko'rib olsak bo'ladi. Full ekran qilib. Xo'p. Ochilgan holati, yopilgan holati to'g'ri turibdi va bu drop down. Xo'p, umumiy kursdagi mavzular bo'limini tugatdik. Ana endi keyingi darslarda yana davom etamiz. Xudo xohlasa ozgina bo'lib qoldi. Shu bilan dizaynni tugatib, shu dars ochilish qismini ham animatsiyaga ulab yuboramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.